Salom. Men ismim Javlon Asatullaev ve men ijodkorman. Ko'rib turganingizda, men texnika ve texnologiyalarga ham juda ham qattiq qiziqaman. Shuning uchun xoyna-xoy texnik ijodkor bo'lsam kerak. Ko'pchilik menga, "Oke, nimaga televizorlarda ko'rinmay qo'ydingiz, ashlo etmay qo'ydingiz, kinolarda o'ynamay qo'ydingiz" deb savol beradi. Mana shu insonlarga javoban bir narsani aytmoqchiman. Mana shu video murojaatnomam orqali o'rtoqlar, shaxsan men aktyor, xonanda, sahnada chiqib o'zini ijodini ko'rsatadigan artist emasman. To'g'ri. Payt bo'lgan, ijod qilganmiz, qo'shiq aytganmiz, kinolarda o'ynaganmiz, lekin mana shularni hammasiga biz o'sha sahnaning ortidagi ijodimiz orqali yetib kelganmiz. Men ismimni taniganimdan beri zvuk rejissura sohasi, bastakorlik, aranjirovchilik hozirgi kunda bitmaker deydi, shu bitmakerlik sohasi orqali sahnaga chiqib kelganmiz. Ko'pchilik san'atkorlarga qo'shiqlar yozib berganman. Juda ham ko'p hit qo'shiqlarim bor. Mana shu bahona o'zimizga ham qo'shiqlar yozib, yoshroq paytimizda bo'sh vaqtimiz ko'p bo'lgan, qanaqadir havas uchun qo'shiqlar aytib ko'rganmiz. Keyin bizani qo'limizda bo'lganligi uchun bu narsalar. Almamater degan tushuncha bor, bu ijodkor bo'lasizmi, boshqa bo'lasizmi, sizning karyeringizdagi o'sha tramplin bor-ku, eng birinchi sizga juda ham katta yordam bergan ishxona, korxona, qanaqadir markaz, prodyuserlik markazi va hokazo. Shaxsan mana almamaterim bu Sezam radiosi bo'lgan, ana o'sha Sezam radiosida ham boshlovchi emas, zvuka rejissyor bo'lib ishga kirganman. Shuni bahonasida vaqt ko'pligi uchun yana boshlovchilik ham qilib ketganmiz. Keyin televideniye, undan keyin qo'shiq ham aytganmiz, keyin bizani kinoga taklif qilishgan, lekin bularni hammasi mana shu zvuka rejissura yoki bastakorlikni ketidan sodir bo'lgan. Nima demoqchiman? Bu qilgan ishlarimni barchasini men hobbi sifatida qabul qilaman. Juda ham umid qilib qolamanki, siz ham uni hobbi sifatida qabul qilishingizni. Yana bir xilda kommentariyalarda yozadi, "Oke, ashlar ettinglar o'xshamadimi? Unaqa qilinglar o'xshamadimi?" Hobbi bu. Bizani hobbiyimiz. Kerak bo'lsa professional darajadagi insonlar bilan raqobatlashadigan darajada o'xshadi. Biz bir sim pul xarajat qilmaganmiz, biz hech kimga borib yanmaganmiz, bizani televizionda qo'yib beringlar deb iltimos qilmaganmiz, bizani radioda qo'yib beringlar deb iltimos qilmaganmiz. Bizani qilgan ijodimiz o'zidan o'zi tarqalib ketgan, hattoki o'sha internet yo'q davrlarda ham. Think about this. Esimni taniganimdan beri men ijod bilan shug'ullanib kelaman, chunki rasm chizardim bog'cha paytimdan. Shuning uchun meni respublika ixtisoslashgan san'at maktab litsey internatiga o'qishga berishdi. 1-sinfdan boshlab rasm chiza boshladim. Ana shu yerda muzikaga juda ham qiziqib qoldim va muzika sohasida ham ancha-muncha o'zimni faoliyatimni yurita boshladim. Aynan shu davrda aranjirovka qilishga qiziqqanman, keyin raqsga ham juda qattiq qiziqib qoldim. Jayxon guruhida bir necha yil ijod qildik. Samandar Hamroqulov sostavida juda ham ko'p yillar davomida yurganman. Samandar Hamroqulov bir necha konsertlarga raqs qo'yganmiz va mana shu raqs borasida ham biroz praktika deydimi, amaliyot deydimi, shunaqa ham bo'lgan. Buni hammasi qiziqqandan. Buni hech qaysi bir tirichilik yoki bo'lmasa shuni ketidan ketib oxirgacha yurib mana shuni ketidan bir katta-katta yutuqlarga erishish maqsadida emas. Bu shunchaki ijodkor insonni qiziqishi, uni yuragidagi amtiyotgan, yuragini tubida yotgan narsalarni tashqariga chiqarish niyatim bo'lganligi uchun men shu narsalarga qo'limni urganman. Shunday ekan, institutga kirishimga to'g'ri keldi. Mana shu institutga kirayotganimda meni oldinda ikkita yo'l turgan edi. San'at institutiga topshirishim mumkin edi yoki texnik institutga topshirishim mumkin edi. Nima o'ylab qarasam, shundoq ham san'at ichida yuribman. Shundoq ham mana Samandar Hamroqulovdek ustozim bor. Boshlab kelayotgan karyeralarim bor. Mana bu narsani o'rganyapman. Men undan ko'ra texnik institutga kirib turib, texnikani haligi 0 dan 2 chiqirgacha o'rganadigan niyatda texnik institutga, ya'ni politexnikiy institutga topshirdim. Beruniy nomidagi. Chunki svyazga ozgina duxum yetmadi, chunki topshira olmayman deb o'yladim. Lekin shunaqangi bir taqdir taqozosi bilan bizani 3-chi kursimizda shunday olib turib svyazga period qo'yishdi. Shuncha yil qilgan ijodim, shuncha yil qilgan haligi bir san'at ichida yurganim, buni hech qaysidan men afsuslanmayman va men hozirgi kungacha mana ko'rib turganingizdek, mana shu studiyani asoschisi bo'lib, bitta chiroyli joyda, bitta chiroyli kasb egasi, ya'ni zvuk rejissyor bo'lib o'tiribman. Yuragimda texnikaga bo'lgan muhabbat hech qachon so'nmagan. Men bolaligimdan shu magnitofon bormi, usilitel bormi, Dendi, Sega, kompyuterlar albatta keyinroq bizga yetib kelgan. Mana shu texnikaga juda ham bir oshiq bo'lib qolganman. Hayotimda birinchi marta kompyuterni ko'rganimda xuddi bir chiroyli qizni ko'rib, unga oshiq bo'lib qolgandek his-tuyg'ular meni ichimdan o'tgan. Bu 5-sinfimda bo'lgan edi. Hech qachon esimdan chiqarmayman bu narsani.
Va ana shundan beri har bitta qilayotgan ijodimni kompyuterda amalga oshirish yo'llarini o'rganishni boshlaganman. Shu kunga kelib, men texnika olamida juda ham ko'p narsani o'rgandim. Yana yaxshi ko'radigan narsalarimdan bittasi bu bironta bir yo'nalishni rivojlantirish. Shuncha yillar davomida men o'zbek estradasida san'atni bir boshqacharoq yo'nalishini rivojlantirishga harakat qildim. Ya'ni faqat to'y, konsert uchun emas ijod. Inson ijod uchun ijod qilish. Hozir inson o'zi uchun ijod qiladi va hozirgi ijodkorlar qaramaydi, to'yga chiqishim kerak yoki boshqa qilishim kerak deb qaramaydi. Biz paytda to'yga chiqadigan ashula bo'lishi shart edi. Guruhlar bo'lsa, ana shu guruhlar raqs orqali chiqib, nafaqat qo'shiq aytib, balki raqslar bilan sahnada. Chunki Amerika, Yevropalarda shunaqa-da standart. Agar siz guruhpa bo'lsangiz, siz obязательно raqsga tushishingiz bilishingiz kerak. Men shu narsani rivojlantirmoqchi bo'ldim. Ya'ni bizani guruhlarimizni ozgina bo'lsa ham professionalroq darajaga olib chiqmoqchi bo'ldim. Lekin bu narsa hech kimga kerak emasligini ham tushunib yetdim. 2016-yildan boshlab men O'zbekistonda blogingni rivojlantirishga qo'l ura boshladim. Ya'ni unga biroz bo'lsa ham sifat olib kelish. Bu borada ham juda ko'p izlandim. Musiqaga, komediyaga, har xil yo'nalishlarda o'zimni sinab ko'rdim va bitta narsada to'xtadim. Bu ham bo'lsa, o'sha boshda aytib o'tganimdek, o'zimni muhabbatim bo'lgan, o'zimni mazza qiladigan narsam bu texnika va texnologiya. Bironta bir texnika yoki texnologiyalar haqida internetda poisk bersangiz juda ham ko'p ma'lumot chiqadi, ammo ularning aksariyati rus yoki ingliz tilida. Men bir narsani o'zimga maqsad qilib oldim. Mana shularni barchasini sizga o'zbek tilida tushunarli va oson qilib yetkazib berishni. Yana men juda ham ko'p izlanishni yaxshi ko'raman, juda ham ko'p narsalarni o'qib, bu narsalarni o'rganib chiqishni yaxshi ko'raman va mana shu o'rgangan narsalarimni oddiyroq tilda, osonroq tilda sizlarga yetkazib berishga harakat qilaman. Bundan kelib chiqyaptiki, siz biron bir mavzuni boshdan oxirgacha har xil saytlardan, har xil kitoblar, har xil videolar, har xil obzorlar ko'rib, uni tegiga yetib, mag'zini chaqib, qidirib, vaqtingizni ketkazib o'tirmaysiz-da, men sizga 15 minut ichida o'sha qiyin, murakkab bo'lgan narsani oson va oddiy tilda tushuntirib berishga harakat qilaman. Men shu narsadan mazza qilaman. Yo'q, bu degani men ijoddan chetlashib ketdim degani emas. Ijodkor inson har doim mana shu yuragida ijod qoladi. U inson har doim nimadirlar chiqarib turishga harakat qiladi. Men ham musiqa borasida, komediya borasida yoki shunga o'xshagan san'atning atrofida bo'lgan bir ajoyib-ajoyib roliklar chiqarib turishga harakat qilaman. Ana endi bo'lsa televideniya yoki bo'lmasa radio uchun emas, internet uchun. Siz aziz insonlar, mana shu YouTube orqali bizning ijodimizni tomosha qilishingiz uchun harakat qilamiz. Yana bir narsa, Sezam kvartet va MarkaZ guruhining tarixi. Sezam nimaga yo'q forishgan, kvartet haqqiga yo'q ketgan. Ana endi bu narsalarni hammasini gapirib berish payti keldi. Chunki oldin gapirib bera olmas edik. Mening sahifamda qoling. Bilmagan narsalaringizni bilib oling.